bismillahi rohmonir rohim assalomu alaykum aziz birodarlar va opa singillar musulmonlar orasidan bir guruh hazrati iso alayhissalomni alloh taolo ala, moddiy jismlar bilan osmonga ko'tarib oldi va oxir zamonda u zot qaytadan yana o'sha jismlar bilan yerga nozil bo'ladilar deb ishonadi de. bu قرآن و حدیث کو اللہ کوطلم دگن عقیدہ دیر اکسنچہ قرآن کریم ننگ برخانچہ اویت لار حضرت مسیح علیہ السلام باشقہ پیغمبر لار کبھی وفات عید کن لکھ لار اور چکروشن بیان کھلا دے حدیث کا خلا دغن بوسک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عیسیٰ علیہ السلاۃ وسلام ننگ عمر لار بر یوز جگرما یل اے کھن نے عیتقن لار قنز المال عمرین چوم توتمش تو بت مؤثۃۃُ الرس اللہ بیروت صحابہ کرام و امت اللہ اقیدہ عقیدہ سے عزیز برود و رپسنگ اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات اتکن لاردہ بار چا صحابہ لار شو نرس گۂ اتفاق الغنِ دلار کی جناب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم خود اولدنگ بار چا پیغمبر لار وفات اتکن لار کا بھی وفات لار صحیح بخاری کتاب الموازی باب و مہاراض نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلم احمد جماعت احساس جیسے حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام و اونگ جماعت ننگ عقیدہ سے ہم آئینن شندائی در الز علیہ السلام qur'oni karimning o'ttizta oyati hamda bir qancha hadislar orqali masih alayhissalom vafot etganliklarini isbotlab berdilar va ushbu mavzuda ochiq billashuvga ham chaqirdilar ahmadiy musulmon jamoati asoschisining billashuvga chaqirganligi hazrati mirza g'ulam ahmad alayhissalotuvssalom shunday deb marhamat qiladilar agar ulardan ya'ni boshqa musulmonlardan hazrati iso alayhissalom o'zlarining moddiy jismlari bilan osmonga ko'tarilib ketganligiga birorta hujjat keltiringlar deb so'ralsa na birorta oyat keltira oladilar na bironta hadis ko'rsata oladilar faqat nuzul ya'ni tushmoq so'ziga o'z tarafidan osmon so'zini qo'shib odamlarni aldaydilar لیکن اس سنگھ بولسن بول برار بر مرفو متصل حدیث د اثمان سوز اچ دے نزول سوز عرب ابارہ لار مسافر اچن اشلطلا دے نزیل دے مسافر گا آئطلا دے بسنگ القامستہ ہم یعنی شعر حضرت امام مہدی علیہ السلام و ہندوستان گا اشارہ رکھ لبتلار bisning o'lkamisda ham shaharga kirgan biror bir musofir odamdan hurmat yuzasidan siz qayerga tushdingiz deb so'raydilar mana shu suhbatdan hech kim bu kishi osmondan nozil bo'ldi degan fikrga kelmaydi islom firqalarining barcha hadis kitoblaridan izlab ko'rsangizda ulardan hazrati iso alayhissalot vassalam moddiy jismlari bilan osmonga chiqib ketganligiga va vaqtlar o'tib yerga qaytib kelishlari haqidagi sahih hadis u yoqda tursin birorta uydirma hadisni ham topolmaysiz agar birorta odam shunday hadisni keltira olsa u odamga biz yigirma ming rupiygacha tavon beramiz bundan tashqari tovba qilamiz va barcha kitoblarimizni yoqib tashlaymiz abul bariya ruhaniy xazoin o'n uchinchi tom ikki yuz yigirma beshinchi bet poshya hurmatli birodarlar va opa singillar mana ushbu bellashuvga chaqirish bir ming sakkiz yuz to'qson sakkizinchi yili e'lon qilingan edi bunga bir asrdan ziyod vaqt o'tib ketdi magar bunga qarshi bitta misol ham keltirilgani yo'q darhaqiqat vasiy alayhissalom bar hayot ekinliklari haqidagi aqida islomiy aqida emas aksincha bu sahobalar dovridan keyin nasoralar tomonidan kiritilgan aqidadir junatchi sobiq va hozirgi davr ulamolari hamda mufassirlarning izlanishlari natijasi ham shudir va ular tinimsiz mana shu haqiqatni e'tirof etib kelmoqdalar shu yerda bir qancha misollarni o'rtaga tashlaymiz buyuk notik aloma ibn qayim deydilarki masid haqida u o'ttiz uch yoshlarida osmonga ko'tarib olindi deb yu. lekin buning isboti birorta muttasil hadisda uchramaydi buni kim aytyapti buyuk notik alama ibn Qayyim rhtulali

nasroniylar aqidasi deb aytyaptilar tavsir fathul bayon ikkinchi yil qirq to'qqizinchi bet kubro miriya matbasi misr yana atoqli mufassir va musulmon rahbar sarsayid ahmad xon shunday deydilar bu kishi hindiston ulamolarining biri u kishi shunday deb aytadi oyatdan hazrati iso alayhissalomning o'z ajallari bilan vafot etganligi ochiq ravshin isbotlanadi bu fikrlarni biror bir ahmadiy musulmon emas ahmadiy bo'lmagan musulmon yozyapti uch oyatdan hazrati iso alayhissalomning o'z ajallari bilan vafot etganligi ochiq ravshan isbotlanadi lekin islom ulamolari ba'zi nasorat firkalariga ergashganliklari sababli ahmadiy emas g'ayr ahmadiy olim yozyapti lekin islom ulamolari ba'zi nasora firqalariga ergashganliklari sababli qur'oni kirim ma'nolariga diqqat qilmay turib hazrati iso alayhissalom tirk holda osmonga chiqib ketdilar deb qabul qilib olgan edilar shu sababdan ular mana shu oyatlarni botil tushunchasiga moslashtirishga behuda urinadilar tafsirul qur'on ikkinchi tom qirq uchinchi bet bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yil hindiston ulamolarining yana bittasi molana obaydulla sindiy marhum shunday deydilar musulmonlar orasida mashhur bo'lib ketgan iso alayhissalom barhayotligi degan aqida yahudiycha ertak va kalbaki sobicha afsonadir hurmatli birodarlar va opa singillar molinov baydillasindi so'zlariga diqqat qilinglar

isbotlaydigan birorta ham oyat yo'q mana qur'oni karimdan hazrati iso alayhissalomning barhayot ekinliklarini isbotlash uchun harakat qiladiganlarga molino badlasindining javoblari ulza deydilarki qur'oni karimda hazrati iso alayhissalom o'lmadi degan fikrni isbotlaydigan birorta ham oyat yo'q ilhamur rahmon fi tafsiril kur'on urdu bu urdu tilidagi tafsir birinchi tom ikki yuz qirqinchi bet baytul hikmati idorasi kabir vala multan pakistan. hurmatli birodarlar va opa singillar yana atoqli olim azam yar jang molvi chirogali shunday deydilar rafa ya'ni ko'tarmoq so'zini izohlab bunday deb marhamat qiladilar bu so'z tushuntirish e'zozlash va anglatish uchun ishlatiladi rafa so'zi ma'nosini izohlarini aytyaptilar bu so'z tushuntirish e'zozlash va anglatish uchun ishlatiladi bo'lmasa u kishining haqiqatan ham osmon tuman bulutlar orasida uchib ketayotgani ko'ringani yo'q biror bir osmonga borib o'tirib olgani ham yo'q va bizning nazdmizda bunga birorta ham asos yo'q mana ahmadiy bo'lmagan olim hazrati iso alayhislslomning bugungi kungacha tirk eqiliklar degan aqidani asossiz aqida deb aytyaptilar yana shunday davom ettiradilar keyinchalik hazrati iso alayhissalom albatta vafot etdilar va bu haqida quroni karimdagi boshqa bir oyatda aytilgandir tahzibul axloq uchinchi tom ikki yuz yigirma birinchi bet bir ming sakkiz yuz to'qson oltinchi yil yana bitta olim atoqli mutafakkir g'ulam ahmad prvis bunday deb yozadilar hazrati iso alayhissalomning hozirgacha tirk ekanligini quroni krim qo'llab quvvatlamaydi qurani krim ulzat alayhissalom vafot etganligini ochik ravshan zikr qiladi hazrati iso alayhissalomning tirk holda osmonga ko'tarib olishi haqidagi tushuncha nasorat dinida keyinchalik ixtiro qilib olingan aqidadir dule islom idorasi lahur pokiston atoqli adiy va mufassir abdulqlamazod shunday deydilar ushbu aqida o'z mohiyatida har jihatdan bir masihiy aqidadir va islomiy shakl hamda libosda zohir bo'ldi atákléا dیb وa mفassr abdلکlámá zád کanدaé gzalqlb bu aقیdá nen یaنi hazrti یssی لیهاsلátو اسلám neng trکlیgی degan aqidánén nasrانi aqیdá deb bayáن کléaptlar uشbu aqیdه uz máهیatیdá har جeهatnt بیr msihi aqیdá dér وa اslámi sشakl haمdá libáسtá záهrboldے kitobi manzil lahor pokiston ikkinchi bosilish iyul bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yil mashhur arab olimi abdul karim al xatib shunday deydilar qur'oni karimda masihning qayta kelishlari haqida hech qanday zikr yo'q hurmatli birodarlar va opa singillar bu olimning so'ziga quloq soling Kur'an-ı Kerim'de Mesih'in kayta hakkında e hiç kanday zikri yok. Mesih hakkında ki kopla rivayetlerini ahli kitab ulamaları İslam'a koşup yubarıştı. Al-Mesih fil Kur'an 538. bit Darul Kutub al-Hadisa 1. Nashr 1965. yıl. Hudde şundayı, alama şurayı şundayı deydiler. nasora ulamolari yahudiylarni massihlikka kiritish uchun asossiz tushunchalarni omma orasiga yoyib yuborishdi hazrati iso alayhissalom vafotlari haqida ham odamlar ongiga hazrati iso alayhissalom albatta hojh ustida jon berdilaru lekin uch kundan keyin terilib osmonga ko'tarilib ketdilar va qiyomatga yaqin yerga nozil bo'lib nasora dushmanlarini yer bilan yakson qiladilar deb singdirib yubordilar ya'ni bu aqidani nasora ulamolari yaratdilar va bu yolg'on va asossiz aqidani yahudiylarga singdirib yubordilar bu islomiy aqida emas islom din bilan bu aqidaning hech qanday aloqasi yo'q na quroni karim hazrati iso alayhissalomning bugungi kungacha tirik ekinliklarni isbotlaydi na biror bir hadis isbotlaydi bu nasoralar aqidasidir scientific qur'on ikkinchi pora yetmish oltinchi bet qur'on jamiyati karachi pokiston hurmatli birodarlar va opa singillar mana sizlarga bazi atoqli mashhur g'ayri ahmadiy ulamolar ya'ni ahmadiy bo'lmagan ulamolarning so'zlarini yetkazdik endi xulosa chiqarish sizning o'z ixtiyoringizdadir hurmatli birodarlar va opa singillar alloh taolo barcha musulmon birodarlarimizga hidoyat bersin ular alla taolodan qo'rqib qiyomat kunidan qo'rqib ertaga hisob kitob beramiz uni tsavbur qilib bu haq jamoatiga yani islاm ahmadia ga karshi chikeshornga tێzaوradá islاm ahmadiaga ۆteshne aلهتالa naصibet sandeb dá qlames وa áhiru dعwاna an الحaمدuللh ربالálaمین